Bismillahirrahmanirrahim. Demek bugün time management kursumuzda üçüncü gün testlerin tahlilini ko'rishamiz. Birinci boshlaganimiz qiyin testler, keyin o'rtancha, keyin oson bo'lgan testlarni chiqmagan ve bazı tip misollarni tahlilini ko'rishamiz. Demek birinchisi qiyin tip misollardan boshladik. 18-17 deb nomlangan test. Demek birinchi savol bizga berilyaptiki. Nazariy savollar e'tibor berayotgan sizlar, har birta testni tushirishga harakat qilaman, chunki bu yilda nazariy savollar ko'paytiriladi deyilgan. Shuncha bu nimaga? Bu men buni tarafdoriman o'z aslida. Chunki nazariy savol bolani fikrlashga yo'naltiradi-da. Oddiy formulani qo'yib misol yecholgandan ko'ra nazariy savolni tahlil qilib to'g'ri javob topish bolaga ko'proq foyda beradi. Demak, har birtasini bittadan tahlil qilamiz. Quyidagi mulohazalardan nechtasi noto'g'ri degan. Masjidda abituriyentlarda ko'pchiliklar xato ketib qoladi, to'g'rini sanab yuboradi. Noto'g'rini e'tibor berasizlar, kalit so'zlarni tegi chizib qo'yishingiz kerak. Noto'g'ri deydi. Demak, birini tahlil qilamiz. Noto'g'ri kasrning surati va mahraji bir so'mga kamaysa, kasrning qiymati ortadi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Bilmayapsizlar. Naborot bo'ladi buni. Bunaqa savol bo'lmagansizlar oldin. Oson usullar, son qo'yib tekshiringlar buni. Masalan, noto'g'ri kasr deydi. Noto'g'ri kasr degani 5 taqsim 3. Masalan, aytayotki, surati va mahraji bir so'mga kamaysa, ikkalasidan bir-birini ayirib tashlaylik. 4 taqsim 2 bo'ladi. Bunimiz nimaga teng? Bu taxminan 1 u 7 ga teng. Endi 4 taqsim 2 mas bu 2 ga teng. Savol nima bo'lar ekan bu? To'g'ri bo'ladi. Qiymati ortdi. To'g'rimi? To'g'ri. Ortar ekan. Xo'p. Keyingisi, hozir bir minut. Men testlarni ochamanmi? Buni ochib oling. Endi savol. Boshladik-a? Bu noto'g'ri kasr bizada. To'g'rimi? Bu to'g'ri bo'ldimi qiymati, noto'g'ri bo'ldimi javobi? Noto'g'ri kasrning surati va mahraji bir so'mga kamaydi. To'g'ri. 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 Endi savol sizlarga. To'g'ri deganda har doim to'g'ri bo'lish kerak. Endi qaranglar. 3 taqsim 3. To'g'ri kasrmi, noto'g'ri kasrmi yoki kasr emasmi bu? Kasr emas. Bizda narsani bilinglar. Bu noto'g'ri kasr. Noto'g'ri kasr bo'ladi. Bilinglarki, a taqsim b agar a imiz b dan katta yoki teng bo'lsa, bu noto'g'ri bo'ladi. Teng bo'lsa ham noto'g'ri kasr bo'ladi. Ya'ni mutlaq kichkina bo'lsagina to'g'ri kasr bo'ladi. Tushundinglarmi? Endi bundan bir-birini ayirsanglar nima bo'lib qolar ekan? Kamayar ekanmi? Taqsim. Ha. Kamayar ekanmi? Har doim o'rinli emas. O'zgarmaydi. Kamaymas ekan, o'zgarmas ekan. Demak, bu holat xato ekan, birinchi holat. Tushundinglarmi? Ya'ni tahlilni chuqurroq qilish kerak. Buni atidan qiyin test demaganmiz. Bu ya'ni 30 ta test g'irt shundan tushadi degan emas. Bundan tushsa 5 ta tushar, 6 ta tushar. Ya'ni bu ozgina fikrlashga undaydigan savollar. Keyingisini ko'ramiz. Ikkinchisi har qanday songa teskari son mavjud. To'g'rimi?
Nega noto'g'ri? Nolga yo'q. To'g'ri. Nolga yo'q. Nolga mavjud emas. Nolda yo'q. Nolni teskari soni 1 taqsim 0 bo'lib qoladi-da, bu bo'sh to'plam bo'lib qoladi. Mavjud emas. Demak, 2 ham xato. 3-sinf tahlilini ko'ramiz. Nima deydi 3 bizaga? Har qanday musbat sonning kvadrati o'zidan katta. Yo'q, agar sonimiz 0 bilan 1 orasida bo'lsa, kvadrati o'zidan kichkina bo'lib qoladi. Misol uchun 1 taqsim 2 0 dan katta musbat son, to'g'rimi? Kvadrati bu 1 taqsim 4 bo'ladi. 1 taqsim 4. 1 taqsim 4 1 taqsim 2 dan kichkina, o'zidan kichkina hisoblanadi. Demak, bu ham xato ekan. Tushunarlimi? 4-chi, bir nechta tog' sonlar yig'indisi har doim juft son bo'ladi. Yo'q, bir nechta do'st. Yo'q. Agar tog' bo'lib qolsa, masalan, 1 plus 1 plus 1 emas, u tog' bo'lib qoladi. Demak, bo'lsa tog' bo'ladi. Ha, demak, bunga ham bitta misol yozib qo'yamiz. 1 plus 1 plus 1 teng 3. Bu tog' son, juft bo'lmas ekan. Demak, bu ham xato. Javobimiz nima bo'ladi? 4 ta degan javob. 4 ta bo'lar ekan. Ko'pchilik 3 belgini olgandir. Men buni hisobga olmasdan. Ha, shunday. 3 ni belgilagandik. Ha, keyingisi, ikkinchi test tahlili. Barcha 2 xonali sonlarning yig'inisi natural 2 xonali sonlar yig'inisi natural bo'luvchilari nechta deydi? Qanaqa topasizlar buni? 10 dan 99 gacha bo'l, arifmetik progressiya bo'ladi. Aha. 12 bo'ladi. Xo'p, keyin 1 dan 99 gacha qo'shib, keyin artalisa bo'ladi 45 ni 1 dan 9 gacha 45 ta bo'lsa. Undan ko'ra 10 dan 99 gacha qo'shsa bo'ladi-ku. Keyin 90 dan qanaqasini olmaydi? Natural bo'ladi. Yig'indisini 2 kvadrat ustiga ajratib, bo'lishini topamiz. Ha, demak, 10 dan 99 gacha qo'shib 2 ga bo'lib ko'paytiramiz 90 ko'paytiramiz. 90 ta bor. Tushunarli? Eng A1imiz 10. A1imiz 10. Ha. A1imiz 99. 2 ga bo'lamiz va 90 ta xat bor, chunki 1 dan 99 gacha 99 ta bor, 9 dan ertachadan 90. Demak, bu nima bo'ladi? 109 ko'paytiruv 45. 109 ko'paytiruv 45. Buni o'zini ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Tushunsam bu 109. Tushunarli, bu ko'p son bo'lsa, darajasi 1 bo'ladi. Bu degani, mana bu 45 degani, 3-chi ikkinchisi ko'paytiruv 5-chi birinchisi degani. Tushunarlimi? Vratoli ko'paytiruvchilarga ajratdi. Mendan nima so'rayapti? Natural bo'luvchilar yig'indisi nechta deydi? Demak, darajalarga 1 qo'shaman. 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 2 teng 12 bo'lar ekan. 12. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Demak, bu A bo'lar ekan. Hammaga tushunarli? Ha, tushundim. Xo'p, yaxshi. 3-chi savolni ko'ramiz. X kichkina y dan, u ham 0 dan kichkina, z 0 dan katta ekan. 3-chi holat. Demak, x imiz kichkina y dan, u ham teng 0 dan va u ham kichkina z dan. Tengsizlikni isbotlash mavzusi bu. Demak, modulda y katta ekan, modulda z dan. Modulda y katta ekan, modulda z dan. Xo'p. Z minus x. Z minus x. Minus x plus y. Minus x plus y. Minus y minus z. Y minus z'da hisobladi. Qaranglar. Bitta narsani bilib olishingiz kerak. Tengsizlikda u musbat bo'ladimi, manfiy bo'ladimi? Katta sondan kichkina sondan ayirsak, plus minusini ahamiyati yo'q. Katta sondan kichkina sondan ayirsak, har doim musbat chiqadi. Kichkina sondan katta sonni ayirsak, har doim manfiy chiqadi. Ana endi, mana ham modulda. Z z musbat son, to'g'rimi? X imiz manfiy son. Musbat son manfiy sondan har doim kattami? Katta. Musbat son manfiy sondan har doim katta bo'lgandan keyin katta sondan kichkina sonni ayirsanglar, bu doim musbat chiqadi.
Demek müsbat sonunda modülde tasarruçluk bo'ladi. Tushunarli? Demek bu nima? Z minus x o'zi chiqadi bu. Keyingisi. X va y. Y x dan katta, bu yerda plus ekan. İkkita manfiy sonni qo'ssam, ikkita manfiy sonni qo'ssam, manfiy son bo'ladi. Modul ichida manfiy son degani minus bilan ochiladi-da, mana bu plus bo'lib qoladi. Plus x plus y bo'lib qoladi. O'zi minus ochilyapti-da, ishorasi bilan mana bu plus bo'lib ketadi. Keyingisi y bilan z deyapti. Z emas, mana bu ahamiyatsiz bizga. Mana shart. Z emas, y dan kattami? Bu musbat, bu manfiymi? Demek manfiydan kichkina sondan katta sonni ayirib olsalar nima chiqadi? Musbat chiqadi. Manfiy bo'ladi. Manfiy bo'ladi. Y musbat son. Manfiy son musbat sondan qardan kichkina. Kichkina sondan katta sonni ayirayotganchilar bu minus bo'lgani uchun minus bilan ochiladi-da, u minus mana bilan plus bo'lib ketdi, bu o'zi ochiladi. Tushundinglarmi? 2 yigirik ekanda. Javobimiz 2 yigirik bo'ladi. Demak, bu javob bo'ladi bizda D. Endi qaranglar, bu savolni adashib ketyapsizlar. Nima bo'lishi bilmayapsizlar. Ha, tasavvur qilinglar. Nima qilishni bilmayapsizlar. Ikkinchi usulni o'rgatib qo'yaman. Agar bunda son qo'yib ishlaysizlar. Ikkinchi usul son qo'yib tashlaymiz. Qaranglar. Minus 3, minus 2, 0, 1 desam bo'ladi mı? Mamanın modülü bunu modülüden kattı bana. Hani endi o'rniga son qo'yib tashlasangiz, shundan chiqadi. Demek x, y, z. Z'dan x ayırsam 4 çıkadı. Doğru mu? Bundan bunu ayırdım, 4 çıkadı. Kengisi x ki y koşamay minus 5, minus 5'den 5 çıkadı de mamumla minus 5 bo'ladi. Minus 5. Kengisi y minus z, y'den z ayırsam manfi çıkadı minus 3, minus 3'den 3 çıkadı de mamumla minus 3 bo'ladi. Tushunarlimi? Minus 4. Minus 4 bo'ldi. Endi javoblariga xuddi shu sonlarni qo'yasizlar. Minus 2x. Neticede beri oldu, minus 2x, x sonuna minus 3 koyuyla. Minus 2x ile 6 bak kaldı. Bu cevap doğru kemi yaptı. Ne oldu diken cevap al kata. Kengiz 2y minus 2x. 2y minus 2x ile 2y. O 6, 2 çıkı kaladı. Bu yan kata ama 2y ile koyuysa ile doğru çıkardı. Demek cevabı gelmişse sonuna koyuyor aslında. Şimdi ile ama. Eğer kıynalsa ile. Bu yan bitti usul sizlarga. Keyingisi, tenglamalar sistemasi absissasi manfiy, ordinatasi musbat bo'ladi deyapti. M ning qanday qiymatlarida? Hop. O'zidan so'rayaptiki, qaranglar. 2x minus 3y. 2x minus 3y. Teng 6 minus m ga. Va x plus y, x plus 2y, teng m plus 2'ye. Bizadan soru attı ki, m qanday bo'lgani da, nima deyapti? Absissasi manfi, x manfi, ordinatasi musbat bo'ladi deyapti. Qanaqa ishlaysizlar buni? Bir marta x'ni minus 2 ga ko'paytiramiz, keyin tengsizlikni x'ni yo'qoladi. Y'ni shunda musbat deb ishlaymiz. Keyingi safar y'ni yo'qotamiz, x'ni musbat deb ko'rsatamiz. Agar o'zi odatda bunaqa savolni bittasini beradi sizlarga. Yo, mana buni beradi, yoki buni beradi. Odatiy testlarda ordinatasi manfiy bo'ladi, absissasi musbat bo'ladi deb shart beradi. Ordinatamni absissani bilib olasizlar, absissa bu x, ordinata y. Demak, bizada bittasini berganda va ikkitasini berganda qanaqa ishlaysizlar? Agar bittasini bersa, masalan, mana x ni so'rayapti mendan, to'g'rimi? X manfiy bo'ladi deyapti. X manfiy bo'lsa, men y ni yo'qotib yuborishim kerak. Sistemani.
x'i o'zi bilan ishlayman. Demak, birinchi qiladigan ishim bu yo 2 yog'ini bu yerda 2 ga, bu yerda 3 ga ko'paytirib yuborsam, bu nima bo'ladi? Tepani 2 ga ko'paytirib yuborsam 4x minus 6y teng 12 minus 2m. Bu yerda 3 ga ko'paytirsam 3x plus 6y teng 3m plus 6. Tushunarli, mana sistema qildik. Nimaga buni 2 ga buni 3 ga ko'paytirdim? Chunki y'larni yo'qotib yuborishim kerak, men x ning xossasini topishim kerak. Bu yerda endi nima qilishim kerak? Qo'shib yuborishim kerak. Qo'shib yuborsam y'lar yo'q bo'lib ketadi. 7x teng bo'lar ekan. Qo'shib yuborsam bu m plus 18. M plus 18. M plus 18. Demak, bu yerda x imiz teng bo'lar ekan. M plus 18 taqsim 7. Bu nima deyapti? X'imiz manfiy bo'ladi deyapti. Qachonki m imiz kichkina bo'lsa, nimadan? Minus 18 dan. Bu botga o'tadi, ne? Tushunarli? 7 ni botga ko'paytirib yuborasizlar, 18 botga bo'lsa. Keyingi holat, keyingi holat. Endi men y topishim uchun x'larni yo'qotib yuborsam 2x minus 3y teng ekan 6 minus m. Pastini 2 ko'paytirsam 2x plus 4y teng ekan 2m plus 4g. Demak, buni ayirib yuborsam, pastdan tepani ayirib yuborsam, bu 2y pastdan tepani ayirib yubordim. Yo, 7y, uzr. Mana minus bilan minus plus bo'ladi 7y, 2m bilan 2m 3m bo'ladi bu. 3m minus 2. Bu yerda y'imiz teng bo'ldi. 3m minus 2 taqsim 7. Bu musbat bo'ladi deyapti. Bu degani m'imiz katta bo'lishi kerak ekan 2 taqsim 3 dan. Bularni endi sistemaga qo'yasizlar. Buni sistema qilishinglar kerak. 2 taqsim 3 dan. Bu sistema qilsanglar qaranglar, minus 18 dan kichkina ekanda 2 taqsim 3 dan katta ekan. Bu uzr deysizlar. Undan bo'sh to'plam ekan deysizlar. Demak, javobi 1 bo'ladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Odatda sizlardan bittasini so'ranglar. Ikkitasini so'rasang ham xuddi shu usul orqali ishlab ketaverasizlar. Keyingisi 5-chisi. 5-chi savolimiz. Saytning test ishlashga ketadigan vaqt 40% ga kamayishi uchun u mehnat unumdorligini necha foizga orttirish kerak? Bu teskari proporsiya hisoblanadi. Chunki odam tezroq ishlasa, kamroq vaqt ketadi. Kamroq ishlasa, sekinroq ishlasa ko'proq vaqt ketadi. Ana endi buni qanaqa ishlaysizlar? Qilingan ish mahalisi bo'ladi. Esteng VT anaqa formuladan qilsam? Yo'q, VT yo'lli formulasi bu, ishchi formulasi. Shuni o'rniga NT. Shuda shuni o'rniga qo'y. Ha, masalan, A teng NT deymiz, masalan. Bir narsa. Aha. Bir narsa, xo'p. Endi nima qilasizlar? Sizlar aytdiki, vaqti 40% ga kamaysin deyapti. 0'dan 6 qolam shunda. Vaqt 100%. 0'dan 6 bo'lsa. Hop, mana bu o'zgarmasin deyapti. 0.6 t. Ko'paytiruv nima deymiz? Hop, men hozir ishlab beraman, o'zingizlar ham topinglar, nima qilasizlar? Bir teng.
Kim biladi shuni? Buni o'rgatganman-ku dars o'z berganda. Ha, o'tgansiz. Qanaqa ishlanadi? Qaranglar. Mametda enimiz nimadir bo'lish kerak, to'g'rimi? N1. Nimagadir o'zgarish kerak edi, tem. Bajarilgan ish hech qachon o'zgarmaydi. Masalan, 100 metrga 100 metrga yugurish, tezroq kirishingiz uchun tezlikni oshirishingiz kerak. Mana, tezroq kirasizlar, tezlikni qanaqa oshirish kerak deysizlar. Demek, mana 0.6 pastga bo'lib tushib ketadimi? Mana t bilan t qisqarib ketadi-da, mana ikkalasini tenglasam, mana nt teng deyman 0.6 ga ko'paytiraman. Demek, n birimiz teng bo'ladi. 1 taqsim 0.6 ga. Tushundinglarmi? Mana ikkita a ni tenglasam t bilan t qisqaradi-da. T bilan t qisqaradi. N birni topadigan bo'lsam, bu bo'tga tushadi. Demek, bu nima bo'ladi? 5 taqsim 3 mi? Nechi chiqadi bu 5 taqsim 3 ila? 5 taqsim 3 da. 1 butun davrida 6. 1 butun davrida 6 mi? Bu davrida 6 degani nima degani bu? Taxminan 66%. 66% degani 200 taqsim 3 degani. Tushunarlimi? Tushunarlimi hammaga? Nima bu? Mana buni foizdan topdim. Birni 100% desam, mana buni necha foizdan? 66. Bu cheksiz 6 ketadi-da, 200-da. 3ga bo'lsam 66, mana shu yerga kelib chiqadi. Mana buncha foizga oshirish kerak, ya'ni 1 butun davrida 6 degan 200 taqsim 3 degani bu. Tushundinglarmi? Tushunadim, tushunadim. Endi qaranglar, buni oson usulini o'rgatib qo'yaman. Odatda nima qilasizlar? Masalan, 3 taqsim 5 ku bu, to'g'rimi? 3 taqsim 5 bo'ldi, bu xuddi shuni keyingisi, teskarisiga o'zgaradi. Teskari sonini topasizlar, 5 taqsim 3 bo'ladi. Tushundinglarmi? Teskarisini shunda olib qo'yasizlar, chunki bu teskari proporsiyada. Demak, bu degani 1 butun davrida 6 degani, 200 taqsim 3 degani. Buni oddiy kasrga o'tasizlar. Tushunarlimi? Birdan ayirib tashlab. Tushundinglarmi buni? Masalan, 20% ga ortadi desa, 20% ga ortadi degani 5 taqsim 4 mi? Narigisi 4 taqsim 5 bo'ladi. Bu degani 0.8%, 80% degani. Tushunarlimi? Bunaqa misollarni shunaqa ishlaysizlar. Demak, javob bo'ladi. Hop, keyingi 6-chi savol. 6-chi savol nima deb aytildi? X kvadrat y kvadrat ifodadan eng kichik qiymat berishganda x, y, z ni toping deb aytdi. Hop, ishlaymiz buni. X kvadrat plus y kvadrat plus bir teng ekan va plus plus ekan bu bo'lmas ekan bu plus z minus 2x y modul yopamiz minus 2x plus 4y minus 5 minus 5. Shuni minimumini topib, minimumga erishsa-da hatto bizadan uchalasini ko'paytmasini so'radi. X, Y, Z nimaga teng deyapti? Minimum qiymatga erishsa deyapti. Buni qanaqa ishlaysizlar? To'liq kvadratga ajratamiz. To'liq kvadratga oshirsanglar, X plus 1 ni kvadrati plus Y plus 2Y 2 ni kvadrati desanglar nima bo'ladi? 5 qo'shib yubordinglarmi? Va mana plus z plus 2x y minus bu 0 bo'ladi bu, to'g'rimi?
Çünkü bana minus 5 turdu, 5 kuş vardım batıya. X minus 1 ne kvadrat mı? Minus 10 var mı? Bana. Şimdi ilan mı? Bana mamun olan bunu tolu kvadrat kvasırdım. Ama minus ekle ne fakat? Minus. Bana. Çınarlı mı? Hı-hı. Minimum gelir işte. Mamun minimum buluş gerek. Çın madem. Mahsus yolda misallar mı bu? Yok. Mahsus yolda sen buladı bunu. Ha. Kvadrat denglemedi sen buladı. Şimdi mamun minimum gelir işte. Çın x'imiz denge buluş gerek bir gel. X minus 1. Kvadratı minimum gelir işte. X'imiz denge buluş gerek bir gel. Çın anlaya? Qolgan holatda bu nima bo'lib ketadi? Soni oshib ketib qoladi. Keyingi y plus 2 emas. Y plus 2 ni kvadratini minimum berish uchun buni 0 ga tenglashimiz kerak. Minus 2. Minus 2. Minus 2. Endi bu yerga qo'ysam, mana ham minimum berish kerak. 0 bo'lish uchun, demak x ni 1 ga teng, y ni minus 2. Minus 4 bo'lsa, z to'g'ri to'g'ri. To'g'ri teng ekan. Demak, endi mendan so'rayaptiki, uchalasini ko'paytmasa. X minus 8. Minus 8. Minus 8 bo'ladi. Tushundingizmi? Tushundim. Ha. Shu modulda z plus 2x y mi? Minus bo'lmaydimi? O'sha minus haqiqatan. Ya minus ekan. Minus bo'ladi. Minus mı? Bo'ldi. Unda minus bo'lsa minus 4 bo'ladi. Javob 8 bo'ladi. Javob 8 ekan. Minus 4 bo'ladi. 8 bo'ladi. 8 bo'ladi. 8 degan javob A bo'ladi. Tushundingizmi? Qarang, ishlanishi. Ha, keyingisi 7-chi savol. Ha, bunaqa savollar, bunaqa savollar. Qaranglar. Belgilash kiritib olgan yaxshi. Ben işleştiğim aldım belgeleştirip olamam ki. Hop. Kubin dizastırdı A'nı. Arayla. Belgeleştir. Yazıştan aldım. Kubin dizastırdı A'nı. B diyeyim ben. Ve kubin dizastırdı X'i. Kubin dizastırdı X'i. S diyeyim ben. Şunarlı. Çünkü en küçük yine derecem kubeyken bende. Tushundingizmi? Endi misolni berilishini yozaman. Qaranglar. Suratida b kub plus c kub taqsim maxrajida b kvadrat plus b kvadrat minus c kvadrat b kvadrat minus c kvadrat plus hop tepasida a b B C kvadrat. B C kvadrat minus B kvadrat C taqsim B kvadrat 2B C 2B C plus C kvadrat. Taqsim. Taqsim. İldiz ostida. İldiz ostida. E? B. Minus ildiz ostida. S. Nimaga 6 ni olmadim? Chunki mana buni darajasi katta bo'lib ketadi-da, sizlar qiynaydi. 6 daraja faqat momentda ishtirok etgan. Tushundingizmi? O'sha bergani qo'y shart emasmi o'sha eng tegdi mahrajda? Yo'q, bergan. Agar buni belgilab olsa, ma'mula 6-chi darajaga oshib ketib qoladi. Qiynab qo'yadi 6-chi darajalamani. Tepasini ishlab olamizmi shunda? Ha, birinchi tepasini ishlab, keyin pastiga bo'lib olamiz. Bu birinchi usul. Bu birinchi usul. Ikkinchi usulini ham hozir o'rgataman. Ikkinchi usul bundan ham oson usul hisoblanadi. Ana endi buni ishlasak, labi. Birinchi yozganingizda b kub plus c kub o'sha qatdan kelib qoldi. Bizada berganki a plus c deb berganda a plus x a plus x deb berdi.
Şuna deyilmiş. Hala kubka aşırsan bir kubka kalan. Şimdi karayla. Ben sizi çalgımasını giyiyorum. Birinci bu işi beceremem. Bu kasırı beceremem. Birinci. Kim bu kasırı beceremem. Kim bunu beceremem. Şuna diye. Demek bir çekkeden yazamaz. Sizi çünkü şeyle uçan. Birinci iş. Kim ama su attı. Oturup koysa. Mikrofondan uçur. Behruz degen bu aradan çıkıyordu. Oh, B plus B kvadrat plus B. Allah, kimden vaz hemen uçur koyamam. Behruz, vazı grup. Bugün ben blokla koyamam. İltimas, mikrofonu mu ben yok mu? B s plus bu minus b s bo'ladi va plus c kvadrat. Makhraji b plus c b plus c b minus c. Bu nomini qisqartirdik. Endi plus deb ketaveramiz. Mana shu b s ni chiqarib ko'raylik. Plus deymiz, b s ni tashqariga olsam b minus c bu b minus c ni kvadratı. Bu mana bu ketadi. S minus b bo'ladi. S minus b bo'ladi. Söz tepada s minus b bo'ladi. Ha, bo'pti. S minus b bo'ladi. S minus b. Bittasi bilan bittasi ketadi baribir. O'zgartirsak, mana bu yerga minus chiqib qoladi. Ana endi u minus bilan mana buni o'rnini alishtirib qaraylar. Minusni ham chiqarmayman-da sizlarga oson chalg'itmaslik uchun. Mamanı s minus b'nin kvadratı değil mi? Mayli, b minus s turuğa kalsan, umumi mahrecim, kinal d minus b. Bu olan, bittasını uçurdu, mamette minus fayda oladı. Şunlarla, çünkü araylaş oldu. Doğru, doğru. Umumi mahrec, bir kıl bu yandan ki, mamanı minus bu kvadratı, tepası b minus s'nin kvadratı, mahrecim, b minus s bu kvadratı. Çünkü b minus c, mana b kvadrat minus b c minus b c minus 2 b c bu qoladi ve plus c kvadrat b minus c kvadrat keladi. Bu mana bu o'chirsak b minus c bo'ladi. Endi bu kvadrat ajratsam yana b minus c b plus c. I mahrajida xuddi shuni manfiyligi turibdi. B minus c. Bu mana buni o'chirsam bu narsa kelib chiqadi. Endi bizada b ham nimaga teng edi? Aylanda 6-chi darajada a. Ustida bo'lsa 6-chi ildiz ostida a plus plus 6-chi ildiz ostida b bo'ladi. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Oson usulda x edi. B o'rni x. X x. Kalitada qolib ketib qolgan a? A javobdi. A javobdi. A javobdi to'liq masal, lekin javobimiz. X qolib ketib qolgan. Ya'ni buni ishlanishini tushundinglar a? Bir qatorli misol. Endi ikkinchi usulni o'rgataman. Ikkinchi usul. Bu qatorli usul hisoblanadi, qaranglar. İkinci usul nima deydi? Son qo'yib ishlaymiz. Kubdan chiqadigan son qidiraman. Demek a teng 8 deyman. 8. B teng deyman 1. Tushunarli? X teng 27 x degani. 27 ham bo'ladi. Qolni qattalash ketib qoladi, nima aytiladi? Bo'laveradi. X ni 27 deb olsa ham bo'laveradi, farqi yo'q. Men bir olaman odatda. Bir olaman. Kichkina roson. Bo'ldi, qiymatini qo'yib tashlaysizlar. A plus x imiz nimaga teng? 9. To'g'rimi? Surati. Makhraji. A dan 2 chiqadi. 2 ni kvadrati 4. 4 dan 1 ayiraman 3. Tushundinglarmi?
Keyingi kasr a ko'paytiruv x kvadrat. A ko'paytiruv x kvadratni kub ildiz ostidan chiqarsam 2 chiqadi. Plus deyman. Minus ekan. Endi nima qilaman? A ko'paytiruv a ni kvadrati 4 bo'ladi. 64. 64 dan 4 chiqadi. Mana maxrajida taqsim deyman. A kvadrat 64 dan 4 chiqadi kub ildiz ostida. Minus 2 ko'paytirib kub ildiz ostida 4 va plus 1. Plus 1. Bo'ldi. I maxrajini oxirda ishlab qo'yaman. Bu teng bo'ladi nimaga? Bu 3 bo'ladi. Mana minus 2 Minus 2 1. 1 bo'ladi mı bu? Minus 6. 1 bo'ladi. 1 bo'ladi. 2 taqsim 3 bo'lmaydi mi? Bu 2. 2 ni 1 ga bo'lsam minus 2. Minus 2 bo'lmaydi tepa. Minus 2. Minus 2 taqsim 1. Umumiy xaraj 3 bo'ladi. Umumiy xaraj bermaymiz, sonku. Minus 2 taqsim 1. Minus 2 taqsim 1. Minus 2 bo'ladi 3. 3 dan 2 ni ayirsam 1. 1. Bo'ldi. Tushunarli, endi maxraji nimaga teng? 6-chi ildiz ostida deyapti. 9 ekan. Ildiz ostida 2. Ildiz ostida 2 minus 1. Mana mana qanaqa narsa bor? 1 taqsim. 1 taqsim bo'lgandan keyin ildiz ostida 2 plus 1 bo'ladi. Ildiz ostida 2 minus 1 bo'ldi. Endi buni irratsionallikdan olib qarasam, ildiz ostida 2 minus 1 bo'ladi. Plus 1 bo'ladi. Bu degani nimaga keldi? Soniga qo'ysanglar a ni 6-chi ildiz ostida x 6-chi ildiz ostiga teng. Tushundinglarmi? Tushunarli. Tushunarli. Xo'p, keyingisiga o'tamiz, 8-inchisi. Kaning qanday qiymatlandi? Tenglama ikkita ildizi manfiy bo'ladi. X kvadrat 6x plus 6x plus a plus 1.5 teng kaning emas a ning bo'lish kerak ekan shu. Ta'kid etib qolgan ekan. Shuni a deb ishlayverasizlar. Agar DTMda tushib qolsa, yaxshi buni apellyatsiyaga kirib, ball olsanglar bo'ladi. Chunki qani ka deysizlar-da, texnik xato hisoblanadi. Sizlarga ball berishga majbur. Ana endi x biram. Xato ishlasak hammi? Xato ishlasanglar ham to'g'ri ball beradi. Chunki k yo'q-ku bu yerda. Lekin bunda xato qilmaydi. Chunki bitta test 3-ta 4-ta ustozning qo'lidan o'tadi. Xo'p. Kamdan kam xato o'tib ketib qoladi. X biram va x ikki ham manfiy bo'ladi degani, ikkita ildiz manfiy degani. Birinchi holatda diskriminant 0 dan katta bo'lish kerak. Shart. Ikkinchi holatda ikkita ildiz manfiy bo'lsa, ularni ko'paytmasi, ularni ko'paytmasi doimo musbat bo'ladi, chunki ikkita manfiy soni ko'paytmasi musbat. Bu musbatligi demak a plus 1.5 a taqsim c emas. A degani endi bu a emas. A plus 1.5 emas. Musbat bo'lish shart. Tushunarlimi? Bo'ldi, shuni ishlab qo'yishinglar kerak. Diskriminant qilsanglar, diskriminant teng deysizlar. 36 ayro 4 a minus 9 katta 0 dan bo'lish kerak. Bu necha bo'ladi bizada? Bu 27, 27 taqsim 4 bo'ladimi? A emas, kichkina bo'lish kerak. 27 taqsim 4 dan. Tushunarli ekan. Nega minus 9 bo'ldi, ustoz? Chun minus 9 qatan gap qoldi. Minus 6 bo'lmaydi. Minus 6 bo'lmaydimi? Uzr, 6 ekan. Demak bu 30 katta 4.5 dan 7.5 dan katta ekan-da. 7.5 dan kichkina ekan-a? Kichik bo'ladi. Kichkina bo'lishi kerak, chunki bu yo'q bo'ladi. A 2. I momentdan a plus 1.5 emas. 0 dan katta degani a katta degani minus 1.5 dan. Masalan nimani so'ragan? Oralig'ini so'raganmi? Demak a tegishli bo'lar ekan 1.5 dan 7.5 gacha ekan. 1.5 dan katta minus.
Minus bir yarım. Minus bir yarımdan katta, yedi yarımdan kichkina. Bu javob bo'ladi B. B. Tushundinglar? Ha. Keyingi esa 9-chisi. Ikkitali modul berib turdi-ku. Demak, modul, modul ichida x minus 4 teng bo'ladi. 4 minus modulda minus, minus modulda x. İldizleri ko'paytmasin so'raydi. Qanaqa topasizlar buni? Kvadratga ko'tarsak bo'lmaydi. Aslında hocaya şu minus 4'ü 4 aralığı bakıp kaldı. Şimdi çünkü kaldım ki. Birinci x'den taşkardaki modulda taşıvar bir şeyledik. Bitti neyse de karayla. İldizleri ko'paytmasin so'raydi. Doğru mu? İldizleri ko'paytmasin. İlk 0 koysaylar kanatlandıradı mı? Ha, kanatlandıradı. Kanatlandıradı. Bolla, istalgan sonunu 0 ge ko'paytirsaylar cevabı 0 bola. Sizlerden qolgan ildiz topish shart emas. Şimdi değil mi? Bu o'zi shunga moslab tuzilgan, ha? Keyin x to'r bo'ladi. Bu bo'ladi bemalol. Ikkita to'r oralig'ida bu yerda. 0 bilan to'r. Demak, 0 ga teng ekan. Qisqa javob. 10 sekund vaqt ketadi. Tushundinglarmi? Yig'indisi ham 0 bo'lar ekan. Tushunarli? Ko'rdinglarmi, ba'zi bir narsalarga vaqt ajratib o'tirish shart emas. Onlayam bo'layaptim hozir. Hozirda o'zi. So'z sal tushmay qoldim-da, 9 bitta boshlandi. Yildizlarni ko'paytmasin so'rabdi-da bizada. Hammasini boshlashlar. Chimen. Aha. Yildizlar ko'p kundandir ovoz chiqotdi. Qalay. Mana pastga. Normal deyichadim. Ey, mana kim gaplashyapti bo'yicha? J444. J44. Ha, ildizlar ko'paytmasini so'rayapti. Ildizlar ko'paytmasi deganda men tekshirib ko'raman. 0 ni qanotlantiradimi yo'qmi? Prosta tek 0 ni qo'yib ko'raman. 0 ni qo'ysam 4 chiqadi, bundan ham 4. 4 teng 4. 0 qanotlantirar ekanmi? Ha. Bu yerda nechta ildiz bo'lishidan qat'iy nazar, uni bitta 0 ga ko'paytirib yuborsa 0 ham ildiz-ku. Hammasini bo'lib boradi. O'shaning uchun topib o'tirmadi. 0 ni qanotlantirgan uchun javobi 0 bo'lib ketaverar ekan. Keyingi savol. Tushunarli. Xo'p, x plus 6. Keyin 6 bo'ladi. Katta x dan dot. Dotni tenglama butun yechimlari nechta dotni? Xo'p, endi buni ishlaymiz. Birinchi shartimiz x-imiz katta yoki teng bo'lishi kerak. Bu qaranglar. To'g'ri. Buni bitta narsasini ko'pchilik xato qiladi. Men o'shanisini aytib o'tganman. Birinchisi x plus 6 mas katta yoki teng 0 dan. Keyingisi x-imiz katta yoki teng 0 dan va x plus 6 katta x kvadratdan kvadratga oshirdim. Tushunarli va deyman. X qat'iy katta 0 bo'lmaydimi? Qaysi? Chunki bu tenglik. Yo, farqi yo'q. Aniqlasa bo'lmaydi. Endi keyingisi, men ildiz ostidagi narsamni 0 dan katta deyman. Men x imni 0 dan kichkina desam ham bo'ladimi? Bu musbat, bu manfiy bo'lsa, javobim qanotlantiriladi. Hozir men 2 yoni kvadratga oshirganimda manfiy son ham butun songa aylanib, manfiy ildizlarni yo'q qoradi. Tushundinglarmi? Men bu javob qo'yish ko'pchilikni esdan chiqib qoladi. Demak, mana bitta minus 6 dan katta, x 0 dan katta bo'lsa, demak, umumiy holatda 0 dan katta. Mana buni ishlasam, demak, bu x kvadrat minus x minus 6 kichkina 0 dan. Bu x minus 3 x plus 2 kichkina 0 dan. Bu oralig'ini olsam, bu minus 2 dan 3 gacha ikkalasi ham kirmaydi. Doğru mu? Tenglik işareti yok. Bunun aralığı ne olsa? Bunun aralığı ne işte cevap var? 0. Minus 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. Ne işte var eken? 4 da var eken. Keyingi holat ko'ramiz. X minus 6'dan katta. 0'dan X kichkina 0'dan. Bu da 5 da cevap var. 5 ke to'g'ri qo'ysam. Qachon yozdingizlar? Xo'p. X minus 6'dan katta. Va x'imiz 0 dan kichkina dot. Bu oraliqda minus 5, minus 4, minus 3, minus 2.
minus 1 ham bo'ladi. Lekin minus 1 degan javob mana yerda bor hozir. Minus 2 qanoatlantirmaydi-ku buni. Bunisida kirmagan u. Qaysini? Yo, javoblar qo'shiladi, bunga kirish shart emas. Minus 2 ni qo'yinglar, nima bo'ladi? Qaradi, 2 katta birlashma bu. Birlashma bu. Bunga kirmagan javob bunga kirsa ham qo'shib yuborasizlar. To'plam bu kesishma emas. Tushundinglar, sistema emas bu. Buni javobiga buni javobini qo'shasiz. Misol uchun buni javobi, masalan, hozir o'chiraman. Buni 3 dan 1 gacha davotdi. Buni javobi 0 dan 2 gacha bo'lsa, mana bu 0 buni ichiga kirib ketgani uchun teng bo'ladi 3 dan, mana bu 5 gacha deydik. 3 dan minus 3 dan deydik. 1 dan 3 gacha. Minus 3 dan 5 gacha. 5 gacha deb yozish mumkin. Bu javob buni ichiga kirib ketaveradi. Mana bu 5 bunga kirmayapti, demaysizlar. Qo'shiladi bu yerda javob. Tushundinglar-a? Demak, nechta javobimiz bor ekan? 9 ta. Minus 6 ham kiradi. Kirsa 9 ta bo'ladi. Minus 6 kiradi. 9 ta javob bor ekan. Qaranglar, 1, minus 6 ham bor bu yerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta demaysizlar. 2 yoqda minus 1 bor. Minus 1 bitta sanaysizlar, shunda 9 ta bo'lar ekan. Mana minus 6. Minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1. Minus 1. Keyingisi 0, 1, 2, 3. 9 ta deysizlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qaysini adashdim? Minus 2. 10 ta 6, 5, 4, 3. Minus 3 kirmaydi, minus 3. Ha, 3 kirmaydi, uzr. Mamet 3 kirmaydi. Demak 9 ta deysizlar. Demak javobimiz C bo'ladi. Endi qaranglar, buni ishlamadinglar. Test tushdi. Nima qilishim kerak desa, mana buni aniqlanish sohasidan bu yog'iga sonlarni qo'yaveringlar. Minus 7 ni ola olmaydi, to'g'rimi? Ha. Aniqlanish sohasidan boshlab sonlarni qo'yaveringlar. Minus 6 qo'ysanglar, 0 katta minus 6 dan kirdi. Minus 5 qo'yasizlar, minus 4, minus 2, minus 1, 0 ni qo'yasizlar. 0 da ham katta, 1 ni qo'yasizlar, 1 da ham katta, 2 ni qo'yasizlar, 2 da ham katta, 3 qo'yasizlar. 3 olamasak. Demak, sanab chiqasizlar, minus 6 dan minus 2 gacha 9 ta bor deysizlar. Bu ikkinchi o'n son so'rlar. Tushundinglarmi? Tushundik. Hop, keyingisi. Osiyo maktabga ketish uchun uydan chiqdi. U yo'lni 5/12 qismini bosib o'tganda kitobi unutilganligini tushundi. U maktabga o'z vaqtida yetib kelish. Agar xuddi shunaqa savol DTMda tushsa, buni ham apellyatsiya deb chiqsanglar bo'ladi. Nima uchun? Bilasizlarmi? Chunki bu uyiga qaytib yana borganligi haqida ma'lumot yo'q-da testda. Biza tushunib turibmiz testda bu narsani nazar tutayotganda. Bizani o'zimizni ichimizda mana shu nazar tutganda yechaverasizlar. Lekin DTMda shunaqa test tushib qolmaydi, tushganda ham yutib chiqsa bo'ladi. Chunki shartida aytilmagan, yozilmagan narsa fakt hisoblanmaydi. Hop, esdan chiqibdi. Dal shu ketaverishi mumkin-ku masalan, to'g'rimi? O'ylab turgan bo'lishi mumkin. 5 minut, o'sha 5 minut yo'qotish uchun tezroq yurgandir degan har xil variantda uni aniqsa bo'ladi, tahlil qilsa bo'ladi. O'shaning uchun bunaqa savollarda savol sal kamtiga bor. Nima ko'ramiz? Bunaqa misolni maslahat beraman qanaqa ishlash. Qaranglar. Masofani 12 ga bo'linadigan yo'lni bo'lib olamiz. Misol uchun 120 km, 120 metr deymiz yoki 600 metr deymiz. 1200 yoki 1200 metr. 12 ga bo'linadigan teng deymiz. 12 ga bo'l. Chunki 5/12 qismi kerak-da menga. Masofa teng deyman. 1200 metr. Men oson usulni o'rgatyapman sizlarga. Demak, masalan, tezligi deylik, tezligi sekundiga 1 metr deylik, sekundiga. Tushunarlimi? V teng deymiz. 1 metr / sekund tezligi. 1 sekundda 1 metr yuradi. Endi u 500 metr yurdi. To'g'rimi?
Qarayli, demek bu normal holatda necha sekund sarflaydi? Demek time teng bo'ladi 1200 sekund sarflaydi, to'g'rimi? O'zi normal holatda uyidan maktabga borsa. To'g'rimi? 1 metrda 1 sekund yursa, 1200 metrni 1200 sekund. 1200 sekund. Endi bu 500 metr bundoq yurdi. To'g'ri, o'tib qo'yoqqa. 500 metr yurdi. Keyin ortiga qaytdi yana 500 metr. Tushunarli? 1000 metr yurdi. 1000 metrdan keyin bu yana qancha yurdi? Plus 1200 metr yurdi. Maktabgacha. Ha. Demak, umumiy holatda 2200 metr yurdi bu. 200 metr. Tushunarlimi? Tushunarli. 2200 metrga 2200 metrni 1200 sekundda bosib o'tish kerak endi. O'zini vaqtida yetib olish uchun. Tushunarlimi? Kech qolmaslik uchun mana uyida normal holatda 1200 sekundda yetyaptimi? Kech qolmam bunaqa muammo bo'lganda muammoni hal qilish uchun 2200 metrni ham 1200 sekundda bosib o'tish kerak. 11 taqsim 6 ekanda. Demak, 1200 ni 2200 ni 1200 ga bo'lsanglar 2200 ni 1200 ga bo'lsanglar 2 ta 0 ketadimi? 11 taqsim 6. Demak bu nima degani? 1 butun 2 taqsim 3 6 bo'ladimi? 11 taqsim 7 bor ekan javobda. Ha, bo'ldi lekin 7 ekan. Yo'q. Yo'q, qato ketmas shekilli. Hozir bir mana 11 taqsim 6 1 butun 5 taqsim 6. Necha marta oshirish kerak edi o'rtada? O'yinini ochib tashladi. Ha. Oshirish. Topingmi? O'shani topamiz, chunki birga bo'lib olamiz-ku. Javobi nima ekan buni? 11 taqsim 7 ekan. Hammasi mahraj yetdi degan shu 11 taqsim 7 chiqdi javobi. Gaplashyapti. O'chirib qo'yishni bilmayman men bilan. Yo, javobi 11 taqsim 6 bu. Shu xato ketib qolgan. 11 taqsim 7 bo'lish kerak. 11 taqsim 6 bo'lish kerak deydi. Sen javob aytganda. Tushunarli? Javobda xatolik ketib qolgan. Tushundingizmi? Ha. 2200. Mana shunaqa ishlab qo'yasizlar bunaqa misollar. Umr taqsim 6 martda degani, martda qanchaga demagan? Demak, shu javob sizga yaqinroq javob bo'lishi kerak, lekin menda D ketib qolgan ekan, xato ketib qolgan ekan. Men kalitni javobini bermaymiz, xato bo'lgani uchun. Tushundingizmi? Bu misollar. Son qo'yib ishlab olinglar, har doim vaqtdan yutasizlar. Siz mana savolga tushundimda, faqat nima uchun apellyatsiya berish degan tushunmadim. Voy, aytingiz-ku. Savol qanaqa tushundingiz? Savollar. Mana shu savollar. Savol tushunmaganday bo'lmanda. Yo'q, savolda o'zi o'qidingiz, nimani tushundingiz? Mana mana savolda o'qing. Osiyo yo'lda 5 taqsim 12 qismini yurdi. Kitobingizdan chiqdi, maktab ketib olishni tezligini qanday oshirish kerak deb. Nimani tushundingiz? O'qitchini aytmaganda, bitta. Ma'lumot aytamiz. Ma'lumot aniq emas-ku bu yerda. Qaytdi degan gap yo'q-da. Ha, bo'ldi, tushunarli. Shuncha apellyatsiyada bu muammolar bo'lmaydi. Demak, keyingisi formulalar bilan berilgan ketma-ketlikda A10 va A9 ni toping deyapti. SN teng deyapti. SN 3n kvadrat minus 2n minus 1. Formulalar berilgan. Bizdan A10 plus A8 ni so'rayapti. A9. A9. Bo'ldi. Bunda nima qilasizlar? S11, S10 ni topasizlar. S10 dan S9 ni ayirsanglar nima chiqadi? A10 chiqadi.
Birincisi S9'dan, S8'dan ayırsaylar A9'dan. Bunu çoktan topasılır. S10'u bundan cevabıyla çıkardı bize de Bristol çıkardı de S. Bırak öyle söz. S10'dan S8'dan ayırsak bu mıydı mı? Doğru. Onu da şuna kılalım. Doğru. Bitti de çıkart yani şey. A10 plus A9 çıkardı. Bir an dengeken Bristol. Bu cevap buladı ise. Şunu değil ama. Bağırlar. Ben çıkmadım. Kengisi. 13. soru. Kıyırı soru şu. Ben Ansara yolunu kadardım. Bitti yolu var idi. Ansara yolunu toplamadım. İşte bitti sırları getirdim. Sonra x plus birincisi plus 8 taksım 2 ne? 2x'incisi plus 4'incisi mi? 4'incisi minus 12. Kıymetler sahasını topayım da attı. Ne baklamız bu yada? Şimdi nima fikr bor? Birinchi soddalashtirsak bo'ladi, 4 ga ikkinchi kvadratini umumiy mahraj qilsak bo'ladi. Yo'q, soddalashtira olmaymiz. Qaranglar, men aytib qo'yaveraman, men qiynalasizlar. Bunaqa tip misolda nima qilishingiz kerak? Bu funksiyaning teskari funksiyasini topib, qiymatlar sohasini so'rayapti bizdan, to'g'rimi? Qiymatlar sohasi degani teskari funksiyasini topib, teskari funksiyani aniqlanish sohasini topsang, buni qiymatlar sohasi bo'lib qoladi. Tushundinglarmi? Agar bitta funksiyani qiymatlar sohasini topa olmayapsizlarmi? Bunga teskari funksiyani topib turib, teskari funksiyani aniqlanish sohasini topsanglar, chunki x bilan y ko'rinalishadi-yu teskari funksiyada. Qiymatlar sohasi aniqlanish sohaga aylanib qoladi. X bilan y alishgandan keyin. Demak, birinchi buni sal odam bashara ko'rinishiga olib kelamiz. 4 ko'paytirib 4x plus 8. Mana 2 ni botga bersam 4 4 ta x-inchisi, to'g'rimi? 2 ni pastga bersam ko'paytirib 16. 16 minus 12. Ana endi teng y-ga. Buni men botga ko'paytirib yuboraman. 4 ga bo'lib yuboraylik birinchi. Ha, 4 ga bo'lib yuboramiz. 4x sinsi plus 2. Plus 2. Botta 4 ko'paytiru 4x sinsi minus 3. Endi buni botga ko'paytirib yuborsam, y ko'paytirsam, 4 ko'paytiru 4x sinsi y minus y ko'za turursana minus 3. Ofdan tashqari tursin. Y. Va ko'paytirishim kerak ekan. Y minus 3y teng bo'ladi 4x sinsi plus 2. Endi men buni botga olib o'taman. 3y lar botga olib o'tsam 4x sinsi y minus 4x sinsi teng bo'ladi 3y 3y plus 2, to'g'rimi? Tushundinglarmi? Mana 4x sinsini botga olib o'tdim. Chunki, demak, 4x sinsini postdan tashqariga olsam, 4x sinsi teng bo'ladi y minus 3 y plus 2 taqsim y minus 1. To'g'rimi? Endi qaranglar, 4x sinsi har doim musbatmi? Hech qachon manfiy bo'lmaydi. Butun sondan hech qanday musbat sondan hech qanday darajasi manfiy bo'lmaydi. Demak, bu musbat bo'lsa, menga ham majbur ekan musbat bo'lishga. Tushunarlimi? Menga kasr ham musbat bo'lishi kerak. 3y plus 2 y minus 1 musbat bo'lishi kerak. Chunki bizda menga musbat. Bu ham musbat bo'lishi kerak. Buni aniqlash oraliqlar usuliga qo'ysam,
Bu minus 3, 2 taksım 3. Bu 2'te çete. Bu anıklayan soha taktı ki onun için kıymetler soha bak kalan. Demek bu cevap oladı bize de. B olarken. Çün değil ama? Evet, çünerli. Çünerli. Evet, çünerli. Evet, orada cevap yok mu? Evet, var. Nasıl? Bir taksın doğru gen böyle. Bir taksın doğru ku? Evet, Mehmet'ten. Bir taksın doğru oladı, doğru. Hata yazı var mı? Evet, bakçadan doğru kaya gitken de. Bir taksın doğru oladı, o zaman. Mahmut. Çınarlı ya? Ama ki çınarlı bir olma bu? Ha, çınarlı bir olma bu. Toru y-grik minus bir olma bu, değil mi? Mehmet de toru y-grik minus bir olma bu. Toru x aldı dedi. Ha, bu sonda variantlar gibi karakterlisi bir miydi? Ha? Yok, topamışsın. Eğer varianttan topuş mümkün bugünde, kıynalıp gitmedi. Mesela ben oyladım bunu. Varianttan kanak topuştan bulandım. Vakt top koyarken o. Yani topuşa buladı. Peki ben bu ondan tezrağı çıkardım. Mesela ben oyladım ne? Ha, bu kıymet dedi. Mesela cevaplardan topuşu örgütemem. Kareyle. A, S, A, B, S, D'lani birbirinden fark kılıçık hastasını koruyelim. Mesela A ile S'de A ile S'de bittesine 0 kredi 0-2 kredi hazır. Şuna da cevap topuşum gerek ki bittesi de var, ikincisi de yok oluş gerek. Şun değil ama bu nega cevap kasırlı sallayken de şu an için top bulmadı bunu. Misal için, misal için bana bitti, B cevapta 0 cevabı yok. Doğru mu? A'da 0 kırvattı, S'da 0 kırvattı, D'da 0 kırvattı, bitti, B'da 0 yok iken. Ben bunu 0 getirip koyamam. Suret müsbet, şimdi 0 böyle almayayım. Şimdi kareyle, bunu ağzak kusurlu 7 soru oynayayım anne. Surat hiç kaçan manfi bulamaydı. Doğru mu? Çünkü torre hakkında derecesi musbat. Sakkizan musbat. Musbatı musbatka kossam her daim musbat çıkardı. Nol çıkmaydı. Nol çıkmaydı diyene bu nol bulamaydı diyene. Çünkü mahraj nolge teng bulamaydı. Eğer surat nolge teng bulamaysa nol bulamaydı diyene fakat B'de turur. Şimdi ilham? Bu tahlilini hem beyan kılamaydı değil, bunun gazgini okut gereği olaydı. Şu an için işlenişini korsattım. Ben de kıymetler sohbası topgenisi tezkar funksiyasını işle varabiliriz ya. Tezkarısını anıklayan sohbası topladı. Tezkarısını anıklayan sohbası bunu kıymetler sohbası olaydı. Şuna kadar. 10 torge geldik mi? 10 tor. 14-ci savolda qaraylar. Mayli, yozing, keyin tushuntirib beraman. Bitta narsasi bor. Kvadrat ildiz ostida, kub ildiz ostida 2 LG logarifm 2 asosga ko'ra kub ildiz ostida minus x Pilis logaritm. Pilis logaritm. Bir taksım 8. Minus astıda. X kvadrat. Teng. 0 da. Karayla bitti narsan bileydi. Mamın cüft iliz astıda. Doğru mu? Ne? Cüft iliz astıda. Mamın logaritm. Doğru mu? İkkelese musbatta. Evet, lakin bu musbat diye anlamazsın. Lakin mamına karayla.
bu musbat degani emas, men buni manfiy javobi bo'lib qolish mumkin agar aytibman. Nima qilasizlar shu yerda? Aniqlanish soha olaylik. Xo'p, aniqlanish soha nima bo'ladi? X manfiy bo'ladi. X manfiy qiymatni qabul qiladi. Keyin ilzos 3-chi kub ilzos de minus x teng emas 2 ga. Yo'q, unday emas ekan. Demak, xo'p, aniqlanish sohani yozamiz. 5 ga teng bo'ladi. Demak, mana istalgan son bo'laveradi. Faqatgina x bo'ladi. Bu darajada bo'lgani uchun istalgan son bo'laveradi. Logaritm sharti bo'yicha kub ilzosida x imiz, minus x imiz 0 dan katta bo'lish kerak, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha. Bu degani x imiz 0 dan kichkina bo'lish kerak. 0 dan kichkina bo'lsa, oldida minus bilan musbat bo'lib ketib qoladi. Tushundingizmi? Keyin mana bu ildiz ostiga shart qo'ysam, bu ildiz ostiga kub ildiz ostida 2 logaritm 2 ildiz ostida kub minus x imiz 0 dan katta yoki teng bo'lish kerak. Tushunarlimi? Chunki juft ildiz ostida turibdi bu. Buni qanaqa ishlaymiz? O'sha kub ildiz ostidagi birdan katta deymiz. Nima qilamiz? Birdan katta deymiz. Qaysini? Kub ildiz ostidagini. Ha, mana buni tashlayversak bo'ladi, to'g'rimi? Endi buni ishlasam, demak, kub ildiz ostida minus x imiz nima bo'lishi kerak ekan? Kubga oshirib yuborsam nima bo'ladi? X ni teng bo'ladi. Kubga oshirsam minus x imiz katta yoki teng birdan x kichkina yoki teng minus birdan. Tushunarlimi? Endi mana ham 0 dan katta bo'ladi har doim, faqat x teng emas 0 ga. Bo'ldi, x 0 dan kichkina, x minus 1 dan kichkina ekan. Endi nima qilasizlar? Aniqlangan sohani olib bo'ldinglar. To'g'ri. Labir. Zostuch ikkini nima aytadi? Bitta narsani esdan chiqaryapsizlar, hozir aytaman. Nima edi? 3-chi kub ildiz osti ikkini nima aytadi? O'rgansizlar teng. Sonda bu. Tengsizlikda sonlarni o'chirib yuboraveramiz. So'z x ga 0 qo'ysak, ikkalasi ham 0 bo'lar ekan. X ga 0 la olamaymiz. Yo'q-da, logaritm 0 bo'ladi. Qaranglar, minus 1 ni qo'ysak, minus 1 ni qo'yganimizda teng bo'lib qolyapti. Eshitinglar, qaranglar. Mana har doim musbatmi? Ha. Har doim musbat. Yig'indi 0 chiqish uchun mana bu ham 0 ga teng bo'lish kerak. Bu ham 0 ga teng bo'lish kerak. Faraz qilinglar. Mana bu narsa. Amal ham soxtaylar, u noto'g'ri ekan, uzr. X minus 1 bo'lsa, qanoatlantiryapti. Ha, x teng minus 1, lekin son qo'yib yuboryapsizlar. Ikkalasini ham 0 ga tenglayapsizda. Ikkalasini 0 ga tenglayapsizlar, to'g'ri, lekin mana manfiy songa teng bo'la oladi-yu. Xo'sh, nima qilasizlar? Ilzosni 0 ga tenglab, minusini manfiy qilamiz. 1 taqsim 8 da 2 deb olsak, oldiga minus tushadi. Shunda bu teng logaritm 2 asos ko'rib, ilzos x kvadrat. Ishlashni o'rgataman, i javobidan topishni ham o'rgataman. Endi bu kub ildiz ostida 2 logaritm 2 asosga ko'ra kub ildiz ostida minus x emas teng deymiz. Mana bu yerga minus bo'lib o'tadi, to'g'rimi? Bu 2 ni minus 3-chisimi? Ha. Yana minus 3-chisi oldingi minus 1 taqsim 3 bo'lib chiqib ketadimi? Minus bilan plus bo'lib ketadi.
logarifm 2 asosga ko'ra x kvadrat. Tushunarlimi? Tushunarli. Bamba ne ya? Nima qilsanglar bo'ladi? X o'zi desanglar bo'ladimi? Modul x desa bo'lmaydi. Ya endi 0 dan kichkinayu modul x bo'lar ekan, to'g'ri. Mana. Tushunarli? Endi nima qilasizlar? Logarit o'shani. Logarit ko'taramiz. Logarit. Ha, mana bu 3 ni ko'payib ketadi, to'g'rimi? 3 mana logarifm 2 asosga ko'ra modulda x emas teng bo'lar ekan 3 ko'paytirib hozir bundan ishlanishini ko'rsatyapman, lekin oson usulini ham o'rgataman hozir. Bundan qiyin ekanda qo'rqib qolmanglar. Savollar oson usullari bo'ladi, nozik nuqtalari bo'ladi. Endi nima qilasizlar? Mana buni biz boydan beri sudrab yuribmiz. Buni mana bunaqa yozsak bo'ladi. 2 ni bir taqsim uchinchisi desam bo'ladimi? Logarifm 2 asosga ko'ra mana minus x nechinchisi? Bir taqsim uchinchisimi? Mana bu narsa. Tushundingizmi? O'shani bu oldiga tushiraveraman. Bir taqsim uchcha. Opa, bir taqsim uch logarifm ikki asosga ko'ra minus x. Ana. Endi nima qilasizlar? O'shani boya ustoz bir taqsim uchdi. Agar darajaga yozganimizda mana bu asoslar ko'paytirilardi bir-biriga. Qaysini? 2 logarifm mana bir taqsim uchdi, logarifm darajasiga yozsakda, mana x ning darajasiga. Mana aytganmi? Ko'pmi? Ha. Shunday bo'lganda, mana bir xil ku darajalar. 2 ko'paytirilgan logarifm 2 asosga ko'ra minus x ning bir taqsim uchinchisi bo'lib qolardi. O'sha 2 mis, endi bu yoqqa kvadrat bo'ladi-ku, x kvadrat bo'lib ketardi. Bundan modulda x chiqardi. Mana to'g'ri aytasan sen ham. Xo'p. Buni o'zini qoldiraman. 1 taqsim 3 bo'ladi. 1 taqsim 3 tushiraymi bu yerga? Turursin. Qolsin. Qolsin, turursin. 1 taqsim 3-chisi teng bo'ladi logarifm 2 asosga ko'ra x 1 taqsim 3-chisi. Endi bizda demak x ni manfiy deganmiz-ku, demak bu minus x asosga bo'ladi. Ikkalasi bir xil bo'lib qoladi aniqlanish sohasida. Xo'p, keyin nima qilasizlar? Endi ikkala shuni misol uchun birorta a deb olsak belgilash kiritsa ildizasi logaritm bir xil bo'lib qoladi. Mana so'z 2 ni 1 taqsim 3-chisi-ku, 3-chi daraja ildizasida 2. O'shanda asoslar bir xil bo'lgandan keyin ko'paytirib yuboramiz-da. Darajalar bir xil bo'lgandan keyin asosni ko'paytiramiz. Shunda 2 logarifm 2 asosga ko'ra minus x ning 1 taqsim 3-chisi bo'ladi. 2 minus x ga daraja bo'lib chiqadi. Shunda minus x kvadrati bo'lib qoladi. O'shandan modul x chiqadi. Keyincha? Keyin qisqaradi desa. Bu to'g'ri aytasiz. Masalan, bu 2 ko'paytirib logarifm. Lekin sen bitta narsani adashtiryapsanki, bu logarifmni darajasi emas-da bu. X darajasi. Ha, tushundim. Shu yerda xato qilasan. Xo'p.
Endi bu o'zi shundoq ham chiqib keta oladi bu otga. Ko'paytiruv bu Mametga. Ko'paytiruv bu otga chiqib ketgandan keyin keyin kvadratga oshirsak, kvadratga oshirsam. Bu 2 ko'payandi, buni kvadratga oshiraman. Xullas, ko'rasizlar, masalan, hozir ishlasak doska to'lib ketadi. Eng oson usuli, qaranglar, javobiga qaraymiz. Javoblarda nima turibdi? 0 turibdi. Bitta ildizani topdik. Masalan, minus 1 ekan. Minusdan kichkina sonlarni qabul qilar ekan, 0 ni qabul qila olmaydi. Chunki ikkita ildiz bo'lgani bilan bitta ildizimiz manfiy bo'lgani bilan musbat ildiz olamasa, yig'indisi 0 bo'la olmaydi. A degan javob ketdi. Keyingisi minus 65 turibdi. Demak, birinchi javobim minus 1 ni qo'yib ko'raman. 1 bo'ladi, 0 bo'ladi, 1 qo'yaman, 0 bo'ladi, 0 ga 0 ni qo'shaman, 0. Demak, minus 1 degan javob aniq. Endi minus 65 bilan minus 1, bu minus 64 ham bor degandek gap. Minus 64 qo'ysam, bundan nima chiqadi? 4 chiqadi. Logaritm 2 asosga ko'ra 4 degani 2 degani. 2 ko'paytiramanmi? Qo'shuvda 64 qo'ysam, nima chiqadi bundan? 64 ro o'zi chiqadi. 64 degan logaritm ham minus 2 degani. Musbat songa manfiy sonni qo'shadi. Demak, bamni teng bu yoqqa olib o'tasizlar, 2 bo'ladi. Demak, mamma asosga ko'ra ko'paytiruv 2 teng 2 ga do'at. Tushunarli? Mamma 2 ga teng bo'lmaguncha minus 64 bu xato javob ekan. Bitta javobingiz D bo'ladi. Osongina. Tushundingizmi? Minus 1 da, okey. X teng minus 4 da. Bu xato. Demak, javobingiz to. Ishlab o'tirmanglar, javobidan topish oson usuli bu. Tushundinglarmi? Demak, javobimiz bizda D bo'ldi. Sizlar misol ishlab olishingiz kerak emas, tezroq ishlashni yo'lini bilishingiz kerak. Nechiga keldik? 15. Endi 15 ga keldik. A toplam tegishli do'atdi bizda. A toplam x tegishli m ga x kvadrat va x kvadrat minus 4 kichkina 0 lar. Va do'atda b emas. X tegishli z. X tegishli z va x kvadrat minus 3x minus 10 kichik yoki teng 0. Ha, endi mana bu yerda natural sonni topsam ximiz nima bo'ladi? Natural son bo'lgan faqat 1 bo'la oladi. Teng bo'la oladi, 1 bo'la oladi faqat. Natural son deyapti-da, 2 ni olsam 0 dan 0 ga teng bo'lib qoladi. Endi bu yerdan x minus 5 x plus 2 x plus 2 5 bilan minus 2 shuni oralig'idagi butun sonlar. Demak x teng bo'ladi minus 1 0 1 2 3 4 rol oladi. Ha, bizda nima so to'plamlar birlashmasi deyapti. Minus 5 bilan 5 deb olinadi-ku 5 bilan minus 2 tenglik bor, tenglik bor ekan. Tenglikni ko'rmayman o'zi. Minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bir bunda bo'lgandan keyin umumiy javob shuni o'zi bo'laveradi bizda. Javobimiz minus 2 dan 5 gacha. B javob. Bu javob bo'ladi B ekan. Keyingisi 16. Hammada xira ko'rinyaptimi? Yo'q, yaxshi. So'z xira ko'rinyapti. Yaxshi. Yaxshi ko'rinmayapti-da. Internetlaring ham bo'lsa kerak. Yaxshi emas demakki. Hop, 16 hali kompleks sonlarni o'tmadim. Kompleks sonlarni o'tganimda bilasizlar, bu 4-chi choraga tegishliligini. O'n oltin tashlab ketamiz. 17 ni ham tashlab ketamiz. Labbay.
matrisa o'tmaymiz biz? O't boshlang'ichini olib beraman. Matrisa kvadratini toping degani determinantini topish kerak-da. Determinanti bu 8 ga teng ekan, shunga teskarilari. Xullas, 16 17 ni tashlab ketaman, o't beraman, xudo xolasa 18 ga o'tamiz. Aytib ketsangiz bo'lmaydi, mush 16 17 ni. Ha, bo'lmaydi. Buni o't berishim kerak. Bu hozir yangi kosmos bo'ladi, aslida gapirsam. Yangi planeta. Topping esa 2, ellis ostida 2. Kosinus 7, kosinus 7. Sinüs ostu 2. Sinüs 83. Aha. 80. Kosinüs 52. Aha. Bölüs sinüs 52. Sadalaştırın. Ha, bu namaz. Cevap uç çıkarken bunda. Karayla, matanda. Ondan sonra oraya koyamam. Ben mi? İlliz ostu 2, illiz ostu da 2. Kosinus 7 gradus plus ildiz ostida 2 kosinus 7 gradus, to'g'rimi? Sinus 83 degani kosinus 7 gradusga teng. Yig'indisi 90 ga teng bo'lsa sinus bilan kosinus ular teng bo'ladi bir-biriga. Bir-biriga teng bo'ladi. Tushunarlimi? Men buni boya ishlab ko'rsatib berdim. Ikkalasini ildiz ostida 2 taqsim 2 ga bo'lib olsam. Tushunarlimi? Surat va maxrajini ildiz ostida 2 taqsim 2 ga bo'lib olsam, demak, tepasini ham, pastini ham bo'lib olsam, bu nima bo'ladi? Qaraylar, ildiz ostida 2 taqsim 2 kosinus 52 plus ildiz ostida 2 taqsim 2 sinus 52, to'g'rimi? Bu yog'ini ko'paytirdimmi, tepani ham ko'paytirib yuboraman. O'zimcha ko'paytirib yuborishim mumkin emas-ku. Tepasini ham ko'paytirib yuborishim kerak. Ildiz ostida 2 taqsim 2 ga. Tushundinglarmi? Ana endi. Do'st, shuni. Aha. Kosinusdan sinusga kelib, yig'indidan yig'indiga o'tsak, oson bo'ladi, qiyin. Undan oson usulini o'rgataman men. Ildiz ostida 2 taqsim 2, ildiz ostida 2 bo'lsa, ildiz ostida 3 taqsim 2, mana 3. Ildiz ostida 2 taqsim kosinus 7, to'g'rimi? Mana kosinus 45, to'g'rimi? Kosinus 45, kosinus 52, sinus 45, sinus 52. Nimani beradi bu? Minusligini beradi. Kosinus. Hop, kosinus 45 minus 52, to'g'rimi? Ko'paytiruv, mana ildiz ostida 2 taqsim 2 turibdi. Endi mana bu narsa minus kosinus 7 degani, mana. Bu bilan bu 3 bo'ladi. Hop. Bu qisqaradi mana 3 kosinus 7 gradus maxrajida kosinus minus 7 gradus kosinus juft funksiya bo'lgani uchun 3 o'zi qolaveradi. Tushundinglarmi? Bo'y ishlab ko'rsa agar bitta narsani bilib olinglar kosinus alfa kosinus beta turgan bo'lsa mana kosinus alfa plus sinus alfa turgan bo'lsa buni kosinus pi taqsim 4 minus alfa deb yozsanglar bo'ladi. Bu hozirgi holatdan kelib chiqqan formula bu. Demak, bu javob bo'ladi bizda S. Hop, keyingisi 19. Sinus 30 pi minus 30 pi x minus 5 sinus 10 pi x. Taqsim. Sinus 41 minus kosinus 41. Katta 2 teng 0. Hop, endi qaranglar. Sinus 45 gradusgacha o'sadi, kosinus 45 gradusgacha kamayadi. Ya'ni 45 dan past bo'lsa sinus kosinusdan katta, kichkina, 45 dan katta bo'lsa sinus kosinusdan katta. Bu yerda graduslari bir xil, to'g'rimi? Sinus kattami, kosinus kattami bu yerda?
Koysunuz, koysunuz katta shuning uchun mahalla manfiy. Mana mana aylanadi. Boyan tushuntirib berdim darsdan oldin. Aylanani yaxshi tushunsanglar. Mana mana 45 gradusku. 45 gradusda sinus 0 dan chiqib boradi 45 gradusga. Kosinus 1 dan tushib boradi 41 gradus mana. Demak, bu yerda hali bu nima bo'ladi? 45 gradusgacha 45 gradusdan keyin sinus kattalashadi, kosinus kamayadi. 45 gradusdan bu yog'iga kosinus katta bo'ladi, sinus kichkina bo'ladi. Bu degani, bu manfiy degani. 45 gradusdan kichkina-ku 41. Ha. Tushundinglar? Demak, bu manfiy bo'lsa, manfiy ishorani o'zgartirib yuboradi-da. Sinus 30. Suratga manfiy. Sinus 30 px minus 5 sinus 10 px kichkina bo'lib qoladi endi 0 dan. Chunki bu manfiy manfiyga bo'lib borsa, ishora o'zgaradi. Endi nima qilasizlar? Ko'paytmaga o'tib olamiz-da. 5 bor-ku. Shuna minus sinus 10 px minus 4 sinus 10 px deb yig'inli ko'paytmaga yozsak bo'ladimi? To'g'ri qolib ketadi yana. Kechi yig'indagi o'tganimizdan keyin ko'paytirishga ajratsak bo'ladi-da shuni. Nima qilsak bo'ladi? Savol mana sizlarga. Mantiq, mantiq kerak. Qaranglar. Mamaning eng katta qiymati nechiga teng? 1. 1. Qaranglar. Bundan buni ayirsanglar, manfiy chiqarkan. Manfiy chiqishi aniq buni. Chunki mamaning eng katta qiymati 5, buni eng kichkina qiymati demak sinus. Ha, yaxshi. Demak, nima bo'lishi kerak? Sinus musbat bo'lishi kerak. Musbat bo'lishi kerak. Sinus musbat bo'lganda, sinus musbat bo'lganda, manfiy bo'lib qolsa, minus mana bu musbat bo'lib qoladi, musbatni musbat qo'ysak manfiy chiqmaydi. Demak, bu narsamiz bizda musbat bo'lishi kerak ekan. Yoki 0 ga teng bo'lishi kerak ekan, ikkalasi. Tushunarlimi? Bu yog'ini ishlay olasizlarmi endi? Demak, sinus 10 px imiz nima bo'lishi kerak ekan? 0 dan katta bo'lishi kerak. Qachon 0 dan katta edi? Demak, 0 bilan pi ning oralig'ida sinus 10 px imiz tegishliydi. Pi 2 pn plus pi taqsim 2 plus pi plus pi 2 pn. Endi o'zingizga pi plus 2 pn. Ana endi 10 ga bo'lib borsam, 10 pi ga bo'lib borsam x tegishli bo'lar ekan. N taqsim 5. N taqsim 5 plus n 1 taqsim 10 plus pi taqsim yo'q. 2 n taqsim 5. 5. Javobimiz A bo'lar ekan. Tushundinglarmi? Ha. O'zi tushundim, tushunmaganinglarni. Ya, tushundik. Qolganlar nimaga jam? Tushunarlimi azgina bo'lsa ham, nima qilgan emas. Ha, tushunaman.
Since 10 peaks nimaya 0 dan katta o'kteng bo'ladi. Agar bu manfiy bo'lsa, mana qaranglar. Mana bu yerda mana bu logikani ishlataman. Hop. Mana buni eng katta qiymati 1 ga teng. Sinus teng. Eng katta qiymati 1. 1 dan ayirganimda manfiy chiqish kerak. Agar mana buni manfiy son bo'lib qolsa, sinus x. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Musbat bo'lib qoladi-da 5 bo'lib qoladi-da. 1 ga 5 qo'ysam manfiy chiqmaydi. O'shaning uchun bu majbur ekan musbat deb ishladim. Ha, bo'lsin. Ustoz, qarang, sinus 30 px minus 5 sinus 10 px kichik yoki teng 0 ku. O'sha 5 sinus 10 deb bu tomonga o'tkazsak ham o'sha yerda osonroq bo'ladi fikr yuritish. Bunaqsa ham bo'ladi. Endi mantig'i bir xil. Ya'ni u yog'iga baribir mantiq ishlatiladi. A, y teng deymiz. X kub minus 2x kvadrat plus 3x plus 3x minus 2 minus 2 funksiyaning teskari funksiyasiga tegishli desa kichik bo'lsa x ni o'rniga y ga qo'yasizlar, y ning qiymatini x ga qo'yasizlar. Ya'ni masalan mana minus 8 bu to'g'ri javobimiz 1 ku. Sizlar mana buni y ga qo'yasizlar, buni x ga qo'yasizlar. X ga 1 qo'ying. Teskari degani uchun. Ha, teskari degani uchun. To'g'ri bo'lar ekan. Demak, shu javob to'g'ri kelar ekan, b bo'ladi. Ana o'ylanib o'tirmanglar, ko'plikni teskarisini uncha odam topa olmaydi. O'shaning uchun bunaqa demak, nimadir oson usuli bor deysizlar. Teskari funksiyasini qiymatiga tegishli desa buni x o'rniga y, y o'rniga x qo'yib qo'ya olasizlar, tinchgina. Har doim o'rinli. Har doim o'rinli. Har doim. O'zi teskari funksiyani ma'nosini yaxshi tushungan odam buni zo'r tushunadi. Oho, hosil ekan-ku, keyin integral ekan. Hali o'tmaganman, tashlab ketsammi? Ha, o'zbat tushunmaymiz. Men faqat tushuntirib berdim, bo'ldi. Tushunmaymiz. Mana shu misol aytsangiz ham bo'ladi. Ha, 20 ni ishlaylik misol. Hosilani olishni bilish kerak, ha? Men hali o'tmadim. Mayli, ishlab ko'rsat beraman. Y teng bo'ladi. Ln ln mana bu qos ichida bo'ladi-da o'zi. Ln ln 3x. Tushunarli. Endi qaranglar. Bundan hosil olaman desam, birinchisi ln dan hosil olaman. Ln ni hosilasi nimaga teng? 1 taqsim x taqsim x. 1 taqsim x o'rnida mana turibdi endi menda. Tushunarli, mana x ning o'rnida bu turibdi. 1 taqsim. Undan yana olaman. Ln ln 3x. 3x turibdi. Keyingisi murakkab funksiya bo'lgani uchun mana bundan yana bitta hosil olaman. Buni hosilasi nima bo'ladi? Bitta ln 3x. Ln 3x bo'ladi. Va 3x dan hosil olsam 3 chiqadi. 3. Tushundinglarmi? Bo'ldi, nimani qo'ygandingiz? Bitta ln. Bir taqsim y. Yana hosil olganmiz. Da 1 taqsim 3x ham pastga tushmaydimi? Ln 3x ni yana hosil olsak 1 taqsim 3x. Ya, buni ham hosilasi bor. Ln 3x ni ham hosilasi bor. 1 taqsim 3x va 3. To'g'ri. To'g'ri tushdi. Ana endi qiymatlarni qo'yib qo'ysanglar. Kimdirda naushnikni o'chirib qo'ysa, nafas olayotganini hamma eshitadi. Bo'lmasa qiymatini qo'yib qo'ya olasizlarmi? Ha, qo'yamiz. Bo'ldi, D javob chiqadi. Buni o'tamiz hali yana. Keyingisi 22.
Bunu çünmeyen dursunlar ama sorular. Bunu integral otken not veremem. Hasılası ge, yeni bitti asaylar, hulas bu şart demesile ge. Teşebbüt getirmez. Buna integral... Cevaplarda hasılası çıkarıyor. Afiyet olsun. 23. Kınak da hasıl alın ge. Abi bu ne diyor? Cevaplarda hasıl. Son tuttu. Yani istergen kıymeti de tengi olaydı. Kopa etmez nol getirin ki bunu not veremem. Kitap hasılar buna bu yava. Saat 15:15'dan 18:20 geçe doğrulandı. Minut ve sanat strelkeli arasında gibursak ne çekirelim? Yeteyim ben. Bak çiz basıyla. Arayla. Saat 15:15'dan minut 18:20 geçe minut ve strelkeli arasında gibursak ne çekirelim? Yeteyim. Şimdi ilham sorular ne dedi kendine o zaman? Karayla. Minütte orası da gösterilir. Etuat ki. O zaman not rude. 15-15 benim ama 1. 12 bu. Bu 1. Mami 2. 3. 4. 5. 6. Koy yani şart demez. Şimdi bunda etuat ki. 15-15 ile de attı. Mama 15 ki kese kattı sıra ülkesi. Mama az günü yürgen bolat, doğru mu? Az günü yürgen bolat. Şimdi bunların orasındaki burçayını topuş gerek. Neçe gradus yürgen boladı? Nasıl? Neçe gradus yürgen boladı? Her bir minutta bir minutta saat sıra ülkesi yarım gradus duradı. Saat tike. Ha, saat 2. Şunlarla kurganda, demek bu neçe gradus ekan? 15 minutta 15'i yarımga ko'paytirsam 7.5 gradus yurgan ekan mana. Manetda turdi, shu yerdan o'tgach yurganda 7.5 gradus yuribdi. Endi bu aytayotdiki, 620 ga keldi deyapti. 620 degani 620. Manetda 6 20 Mehmet'te. Tünerli ya? Şimdi turmuna altın orası da her bir tane orası da ki burçayı neçi gradis? 12. 30 gradis. Her bir tane sollar orası da ki burçayı 30 gradis. Çünkü 12 de son var. 360-12 gibi olsaydı her bir tane orası 30 gradis'ten denk. Demek bu 60 gradis mi? 60 gradis edi. Lekin bu 20 minutda yana 10 gradus yuradi. 20 minutda ko'paytiramiz, yarim gradusdan 10 gradus yurar ekan. Tushunarli? Demak, umumiy hisobda 70 gradus bo'lgan bu. Tushunarli? 70 gradus yuribdi. O'zi qancha edi orasidagi burchak? 70 gradus bo'lib qopti bular. 7.5 ayirib tashlasam 62.5 gradus kelib chiqadi. Hamma uchun nima shu? Davom. Tushunarli. Ha, 24. Uch burchakning yon tomoni uchidan boshlab hisoblaganda 2 3 4 5 nisbatda bo'linadi. Bu bo'linish nuqtalari orqali asosga parallel to'g'ri chiziqlar o'tkaziladi. Hosil bo'lgan figuralarni mos yuzalari nisbatini toping deyapti. Shundaylar savol nima deganmi? Ha. Yo'q. Malades. Ana uchburchak chizib yozib beribdik-ku, ana 1 3 emas, qandandi? Bali. Savolni aytayotdik-ku, mana. Yon tomoni 2 3 4 5 nisbatda bo'lingan mana 2 3 bo'linglik buni yaxshi ko'rinadi mana. Mamet 2 bu 3 bu 4 va 5 nisbatda bo'lingan. Ya'ni mana bundan o'tkazilgan parallel qilib
2, 3, 4, 5. Yani eğer bunu paralel bulsa ne oldu? Yani 3'e bölündü. Mamını 4'e bölümüz. Mamını 5'e bölümüz. Şimdi değil ama? Çınarlı mı? Çınarlı mı? Başından çınkırma. Kattara açacağım. Ana. Aytayotgan narsasi. Mamani teng 2ga bo'ldi. Mamani teng 3ga bo'ldi. Mamani teng 4ga bo'lamiz. 4ga bo'lvordim. Chunki hamma qism teng bo'ladi. Va mamani teng 5ga bo'lvordim. Tushundingizmi? Ne kadar? Falet seyreye masa. Havası x, x, x bollu mu bu tadı? Çın değil ama? Bu da x bolsa x bollu. Havası x, x, x bollu bu. Yani yanda mamın yücresi s bolsa. Bununki 3s. Bununki 5s. 7s. 9s. S'ları yaz git olmaz. Çın halde s'ını yazmayayım. Yücresi 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27 dot. Tushunarli mi? Mamın yuzasi 1'ga 3 qo'shsam 1 plus 3. 4'ga teng ekan. 5, 7, 9. 5 plus 7 plus 9. Nimaga teng? 21. 21, kengis 11, 13, 15, 17, 30, 56, kengis 19, 21, 23, 25, 27. Bu mana bu 50, 115. Demek yüzeler nasıl baktı? Şuna kabalar eken. Bu diyen cevap bize de? Ha, cevap. Kabalar eken. Bu taşıdıkken toksiyon bu kadar. Şun değil ama. Falesi yarayın. Şunarlı, şunarlı. Abese kavarık doğru burçakını diyenler perpendiküler hem de tamamları. Zerge etot ki A'ba A'ba teng dot ilzası da 21 B'si teng 15 ke C'de teng 20 ke Bolsa Zerden olan sorat A'danı sorat X sorat Fanaq topasıyla Diagonallar perpendiküler mi? Diagonallar 90 gradüslükten toplanmış. Diagonallar perpendiküler. Arada bir de formula veriyorum. Eğer diagonallar perpendiküler olsa formula veriyorum. Arada. Dost
formula qarama-qarshi tomonlar kvadratlari yig'imiz teng bo'ladi. O'shani bermoqchiman. Agar perpendikulyar bo'lsa bu hamma A, B, C va D bo'lsa A kvadrat plus C kvadrat teng bo'ladi B kvadrat plus D kvadratga. Tushunarlimi? Burada x'imiz demek 225 plus x kvadrat teng 400 plus 21 ga. Burada x kvadrat teng ekan 196 x'imiz teng ekan 14. Tushundinglarmi? Shunga. Qat perpendikulyarda? Ya, aylanaga ham o'shib ketgan-a. Formulasi. Ha. Kengisi 26. A B teng bunga S D teng 4 ga deydimi? Shunaqa. S D 4. Xato emasmi? D B 4 ga teng bo'lsa kerak. Savolda xatolik bor lekin. A B teng 8 bo'la oladi. A B bilan S D parallel ku. Va teng. Şu A B1 masmı? A B1 teng 8 masmı ekan şu? Yok, ona tamamız. Bo'lishi mumkin. A B1 8 ga teng bo'lsa, unda S D teng 4 bo'la oladi. Aynen, şu sohbanı ishlab ko'rsatib qo'ying. Ma'lumotlar nimaligini ham aytmagan-da bizda chora aylanadi deb aytish kerak. Buni ham apellyatsiya ber ekanmizda. Apellyatsiyaga bersa 3 ta bo'ladi buni, chunki bu kvadrat mı bu? Çoraya ile ne ama yetiş gereği değil mi? Ana kadar bir vattı öteki. Soru attı ki, Mahmut'ta güzel sana soru attı. Sorunda hatalı var peki, anık malumat verilmeye. Müntesef ketem, sonra qatligini aniqlash kerak. Bu 8 ga tengmi? Bu 8 ga teng. Siz undan qiymat berib hisoblasak-chi, misol shunaqa o'xshash. Uni endi nimaligini aytish kerak bu? Chora aylanami bu? Shuni bilish kerak-da, mana. Chora aylanadi bo'lsa-chi? Chora aylanadi bo'lsa, faras qilaylik, Mamet 8 deylik. Bu ham 8 ga teng bo'ladimi? To'g'rimi? Bu 8 ga teng bo'lsa, bu ham 8 ga teng. Ana endi bundan bo'yalgan soha yuzini so'rayapti. Buning uchun nima qilishim kerakmi? Mana ma'mi narsa nima qoladi menda? Mana ma'mi markaz deydik. Markaz. Mana ma'mi aylanadan chora aylanadan qayerda yashashim kerak? Ma'mi narsani. Endi ha. Mana nimaga teng bo'ladi? 8 ga. 8 ga teng. Mana ham 8 ga teng bo'ladi. Tushunarlimi? Ha. Mana bu ham 8 ga chunki aylanani markazidan
aylananın tomoniga geçe bor vardı. Bu yan 8 geteyim. Şimdi ben nima qilishim kerak? Yuzasini topish uchun. Xo'p. Xo'sh. Ma'mun yuzasidan uchburchakning yuzini ayirib tashlashim kerak. Uchburchakning yuzini ayirib tashlashim kerak. Ma'mun yuzani topaman desam, boshqaraylar. Mana ma'mun aylananing markazi deydik. O nuqta ma'mun. Tushunarli? Chora aylana bo'lgandan keyin, ma'mun radiusi 8 ga tengmi? Chora aylanani? Aha. Radiusi 8 ga teng. Shu 8 dan men ma'mun yuzani topa olaymanmi? Ma'mun? Ha. Bu yuzadan ma'mun uchburchakning yuzini ayirib tashlasam, ma'mun ikkita qismi qoladi, to'g'rimi? Bu kit bu ikkita qismi nima? Ma'mun nima menga? Necha gradusligini topishim kerak ma'mun. Nari topsam, ma'mun qismini topib ola olaman. Bu menda nima bo'ladi ma'mun qism? Ma'mundan tortsam. Ko'zingiz ko'rmayapti buni. Mana ma'mun narsa. Bu radius. Bu radius. Ma'mun narsa segment bo'lib qoladi menda. Tushundinglar mana ma'mun uchburchak aylana uchun ma'mun segment bo'lib qoladi. Segmentda ma'mun narsa bor, bu narsa bor. Orasida gradus topsam bo'ldi ekan. Ma'mun uchun ana qilaman. Kanalga katta qilib chizmasini yasab tashlab beraman. Bo'ladimi? Hozir joy sig'maydi bizga. Vaqtimiz ketmasin bunaqa narsalarga. Kanalga tashlab qo'yaman. Bas ko'pchilik vaqti o'zi nechta odam? 34 odam ekan. Xo'p, keyingisi 57. 27. Muntazam uchburchakli prizmaning barcha qirralari 6 ga teng. Bu nima degani? Kub. Kub degani. Muntazam deb turibdi yana. Tushundinglarmi? Shuni tushunishingiz kerak. Uchburchakli degan-ku. Prizmami? Uchburchakli. Ha, uchburchakli ekan, uzr. Qandaydir. To'rtburchak bo'lsa kub bo'lardi. Ha, uzr, uzr. Ha, uchburchakligini o'qimayman. Bu muntazam uchburchakdan iborat. Ama nimani so'ragan mendan? Prizma asoslari markazlarini tutashtirganda kesmaning o'rtasi va prizma asoslari markazlarini tutashtirganda kesmaning o'rtasi va asosidagi qirralari birdan kesmaning o'rtasi va asosidagi qirralarning birdan o'tuvchi tekislikning prizma ichidagi qismini so'rayapti. O'rtasi va asosidagi qirralarning biridan. Ha. Mana qadoat. Masalan, mana asoslarning o'rtasini tutashtiradigan narsa. Mana asoslarning o'rtasini tutashtiradigan. Mana kesma. Mana bu balandlik bizada. Shuni o'rtasidan o'tadigan. O'tadigan. Birorta qirrasi bilan tutashtiradi. Kesmaning o'rtasi va asosidagi qirralarning biridan o'tuvchi tekislikning tekislikning prizma ichidagi qismini so'radi. Ha. Ma'mundan o'tib ketish kerak ekan. Tushundinglarmi hozir nima bo'lganini? Ma'mun asosidan o'tish kerak ekan va ma'mun nuqtadan ham o'tish kerak ekan. Demak, bunicha sizlarga 3D ko'rsatib berishim kerak ekan-da. Hammaga chizaylik buni. Uchburchakni bu yoqqa qaratib.
Mehmet Taş kerak. Aha. Asoslar, markazlar degan-ku. Aha. Asos. Shunda ichki chizilgan aylana markazdami yoki tashqi chizilgan aylana markazdami? Muntazamda bitta joy bo'ladi ikkalasi ham. Muntazam ko'ch burchak. Muntazam bo'lgandan keyin ikkala aylananing markazi bitta joyda bo'ladi. Endi Mametdan o'tish kerak va meni qismidan ham o'tib ketish kerak ekan. Nima bo'ladi? Tushundinglarmi hozir siz meni? Meni asosidan o'tish kerak. Va mashq qismidan ham o'tish kerak bo'ladi. Hali ham tushunmadinglar-a? Prizmani 3D tushuntirishim kerak-da. Endi qaranglar. Mashqdan mundoq kesib o'tish kerak-da, mundoq yurganda. Yurganda. Mana mundoq bo'ladi. O'tdi mundoq bo'ladi-da. Mana o'tadi mana. Mesela mama yüzeyini soru attı. Mama kısmını soru attı. Şimdi değil ama. Bunu nimadan topasılar? Mama senin birinci şunu o zaman çizip çıntır bir sandalar kendi. Ha, bu kesmen özürlüğü. Ben Mehmet'ten bunda otu attım. Bu balallık. Mana. Endi ko'randi. Ko'zingiz ko'rdimi endi? Ha, ko'rdik. Mana qaraylik. Mana uchburchakli prizma, mana markazi, asosi. Asosi. Aytdiki, mana balandligi. Mana balandlik tushgan. Balandlik tushganda Mametga tushadi. Shuni balandligidan o'tib ketsin mana uchburchakda otdi. Faqat bu o'rtasidan o'tsin deydi. Mamet 8/2 bo'lsa, bu ham 8/2 deydi. Buni topishi usuli hali o'tish strometri o'tirmaganda sizlarga. Yo'q. Strometradan o'tishim kerak. Mana bu muntazam uchburchak bo'lgandan keyin bular A bo'ladi. Mana ham balandligi A ga teng bo'lgandan keyin bizada mana qismi 3 ga teng bo'ladi. Mana balandlik 3 ga teng bo'ladi. Bu yerdan bunda balandlik tushgandan keyin bularni o'tishim kerak-da sizlarga. Mana 3 ga teng bo'lsa mana qismlarni topish kerak. O'shaning uchun tashab turasizlar. Sirometrani o'tkazib chizib beraman. Tekislik va fazo degan tushunchalar kerak bo'ladi. Bu tasavvur qilishingiz uchun hozir chizib berdim nima bo'layotgani haqida. Lekin bunaqa qiyin narsalar tushmaydi sizlarga, chunki tasavvur qilish yo'li sal qiyin, chizmasini oldi. Nuqtani koordinata boshiga simmetriyasini so'rayapti. O'tgan mavzumizda. Ha, simmetriyasigacha bo'lgan masofani so'rayapti. Nima bo'ladi shu?
koordinata boshiga degani uchun hammasi minusdan bo'ladi. Ha, demak 28 desek, buni yozdalab o'tdikmi buni? Yo'q, kecha. Kecha o'tdi. O'zida beryapti. P nuqtasida beryapti. Minus 11. 10. 10. 12. Bunga simmetriyasi teng bo'ladi. Koordinata boshiga ko'ra bo'lsa, hammasi teskarisi bo'ladi. Minus 10. Minus 12. Hop, endi shu nuqtadan bizaga P1 gacha davotdi. P1 emas, nimaga teng? P1 2 3 4 ekan. 2 3 4. Endi P1 dan P1 gacha masofamiz teng bo'ladi. Bundan ayırmasını iki nokta orasındaki mesafe. Bundan bunu ayırsam 81 plus 169 plus 196. Ne çıkardı? 506 mı? Bu cevap olabilirse. Kengisi 29. Piramidanın asosi katetleri bo'lgan üç burchakdan iborat. Piramidanın her bir yon qirrasi asos tekislik nima? Bunu işle vereyimi yoki xos shart emas mı? İşle vereyim söz kurayım. Ya o'zi bilasizmi bu mavzuni? Strametr o'tilgan menda. Men bilmayman aslo. Qolganlar biladimi strometrani? Yo'q. Yo'q, bilmaymiz. Xohlasangiz ishlab beraveraman. Hozir nimani ishlab berayotganimni tushunishingiz kerak-da. Hozir qarab o'tirganingizdan foyda bo'lmaydi. Chunki mavzuni bilmasangiz foydasi yo'q. Mami doğru burçeli piramide dağıt. Asası doğru burçeli ibaret. Asası doğru burçeli. Katet mi genden bildim doğru burçeli gene. Şunlarla demek ki katet 12 bin 16 iken Mehmet 12 ot 16 olsa Mehmet 20 olur. FIFA gördüm. Şunlarla buna sal kod taraflı yaş korunmasına gel. Demek ki Mehmet 12 geteyim iken. Şimdi kendime dağıttı. Bir asası 12 bo'lgan 3 burchakdan iborat piramidaning har bir yon qirrasi. Yon qirra degandan keyin buni markazi tashkilgan aylana markaziga tushadi balandligi. Yon qirralari bir xil asos bilan tashkil topsa, demak bunimiz balandlik 3 burchakka tashkilgan aylana markazi bo'ladi. To'g'ri burchakda 3 burchakda tashkilgan aylana markazi gipotenuzaning yarmiga tushadi. Mamet 10 ga teng bo'ladi. Va 30 gradus hosil qiladi. 30 gradus bo'lsa, bo'timiz 10 bo'lsa, yon qirramiz teng bo'ladi 20 ga. Mametimiz 10 yuzosti 3 ga teng bo'ladi. Sizdan nima so'rayapti? Piramida hajmini toping deb. Endi hajm degani volyum teng bo'ladi. 1 taqsim 3. 1 taqsim 3. Esas asos, esas asos degani 12 ko'paytiruv 16 taqsim 2 ko'paytiruv balandlik. Balandligimiz 10 yildiz osti 3 ga teng. Volyum teng bo'ladi. Bu qisqarmaydi 3. 3 bilan 12 qisqaradi. 4, 4 bilan bu qisqaradi 2. Demak 20 320 taqsim yildiz osti 3 bo'ladi, nima? Şunaqa 320 bo'ldimi bu?
Ustoz qarang, unni qarshidagi burchak 60 gradus bo'lmaydimi? Hozir 1 minut. Hozir bu boshqacha bo'ladi. 10 taqsim ildiz ostida uch bo'lar ekan, uzr. 10 taqsim ildiz ostida uch bo'lar ekan, bu 20 taqsim ildiz ostida uch bo'lar ekan. Shunda men 10 taqsim ildiz ostida uch bo'lar ekan bu. 10 taqsim 320 taqsim ildiz ostida uch bo'ladi. Shunda. 320 taqsim ildiz ostida uch. Bu javob bo'ladi bizda. O'tamiz, xudo xolasa 4 tami dars qoldi bu piramidalargacha. Prizmalargacha azgina qoldi. Xudo xolasa mana shu haftaki keyin hafta o'tib tugatamiz ularni. Xo'p, piramidaning asosi 6 ga va o'tkir burchagi 30 ga teng bo'lgan rombdan iborat. Piramidaga yasovchisi asos tekisligi bilan bu jismlar kombinatsiyasi ekan. Aynen, bunu yani işler kursatıp koyamam. Rom'a iç çizilgen aylana da bir koladı, doğru mu konus? Şuna bak. Ana, Rom bize. Ama piramide. O'tkir burchagi 30 gradus deyapti. Buni A, A, A bo'ladi. Rom bo'lgandan keyin. O'p, asosi 6 ga teng ekan. 6 bularni hammasi. O'tam 6 ga teng ekan. Hamma yog'i tengda bu. Va aytotki, piramidaga yasovchisi asos tekisligi bilan 60 gradus burchak ostida olgan konus ichki chizilgan. Mana shunga konus ichki chizilgan ekanki, mana bunda aylana ichki chiziladi. Mana konus ichki chizilgan mana. Tushunarli? Mana bu 60 gradus olgan deyapti. Tushunarlimi? Bizadan nimani so'rayapti? Konus hacmini so'radi. Konus hacmini topish uchun radius topishim kerak. Demak, buni bunda o'q kelsa buni olsam. Mana, rombga aylana ichki chizilgan bo'lib qoladi. Asosini buni kesasam. Buni qanaqa topaman? Mavet 6 ga, bot 6 ga, bot 30 gradus ekan. Nima qilasizlar buni? Qanaqa topasizlar? Rombni 100 nimaga teng? S teng deysizlar. 36 sinus 30 taqsim 2 bo'ladimi? Yoki a ko'paytir 18. Endi h teng 2 ergami? Demak 100 imiz teng bo'ladi. H ko'paytir a ga. Demak 18 imiz teng deysizlar. 6 ko'paytir 2 erga. H o'rniga 2 erni qo'ydim. Bu yerdan r teng bo'lar ekan. 2 taqsim 3 ga, 3 taqsim 2 ga mi, 1.5 ga mi? 12 ga bo'ladi. H teng 1.5 ga ekan. Agar hashimiz 1.5 ga teng bo'lsa, mana 1.5 teng bo'lsa, balandlik undan ildiz osti 3 ga to'rtta bo'ladi. Demak, hash teng bo'lar ekan. Mana hash, hash hash konus teng bo'ladi. 1 taqsim 2 ko'paytirib ildiz ostida 3. Demak, hajmini so'raganmi? Volum teng bo'ladi. 3 taqsim 2 ni kvadrati 9 taqsim 4 pi 9 taqsim 1 taqsim 3 bo'ladi hozir odatda 1 taqsim 3 ko'paytirib 9 taqsim 4 pi ko'paytirib balandligimiz 1 taqsim 50 ostida 3 mana. Buni hisoblasanglar javobini qanaqa ko'rinishda bergan bilmayman. 9 ildiz ostida 3 pi 8 20 ta emasmi? Ayni. Shu qisqartirib olsam 3 3 ildiz ostida 3 pi taqsim 8 mi? Ha. Bo'lmam shuna o'zim. 9 ligi bor ustozim. Javob.
Hata okuladık mı çıkıyordu? Ama 36 kopaytırı sinüs 30 yarım getin, 18 getin. Uyam tek deyimiz A kopaytırı, haşke, haşke. Söz, balandlik 3 taksım 2, ilizos 3 getin buladı. 1 taksım 2 bastı. Ha, 3 taksım 2 de ama. Balandligi. Ha, uzak. Uşanda 9 ilizos 3 taksım 8 buladı. 3 taksım 2 buladı. Mama 27 buladı. Şimdi bu 9 buladı. Şimdi cevabımız D buladı. Bu qiyin sorumuzun tahlili edi. Çarçap koma değil ama. Az yine ben şey, strometreni yaxşı çünmeyorsunuz, çünüp durun. Ben kudu olasın, az yine ders kaldı. Bir haftadan keyin bulanıyor zor çünesiyle nasip kusar.